Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz mol ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan puli yengil variantidan so'ragan aka ukalarimizga bir dona olib kelib qo'yganmiz. Hafta kuniga yakshanba 2026-yil 22 fevral sanasida turibmiz. Yeb ichishi zo'r, tani joni sog'lom, aybi nuqsi yo'q akalar. Molimizni ko'rib turganlaringdek hamma yeri zo'r molni. Xo'p, yeb ichishiga garantiyasi bor, havodan yuqadigan kasalliklarga garantiyasi yo'q. Oyoq qo'li butunligiga, tani joni sog'ligiga garantiyasini beramiz akalar. Tutaylari ham mana to'rt joyda joylashgan akalar. Puli yengilidan so'ragan aka ukalarimizga. Xo'p, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda molimizni ma'lumotini berishlikni boshlaymiz. Bo'yi 1,15. Xo'p, bo'g'ozligi 4 oydan o'tgan, 4 oylikka beraman. 4 oylikka hisoblayverasizlar akalar. O'zi apparatda tekshirtirilgan, behijolat, kimga kim olsa video съёмка si bor, tashlab beraman. Bo'g'ozligiga garantiya. 4 oylikka bugundan yozib qo'yaverasizlar akalar. Xo'p, puli yengil buni akalar. Bo'yi 1,15. Qora ola. Narxiga 21 million kami xayri bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. 20 millionga ham bitta novvoscha olib boqyapsizlar akalar. Buni 21 million kami bor. Xudo xolasa bitta tug'ib bersa tekinga qoladi enasi. Xudo xolasa akalar. Tutaylari ham mana to'rt joyda, yeb ichishi, tani joni sog'ligiga garantiyasi bor. Mana akalar, molni ko'rishlaring mumkin. 21 million kami bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bo'yi 1,15. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi efirlarda, keyingi videolarda ko'rishguncha. Доставка siga o'ylanmaysizlar, har doimgidek бесплатно.